Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, qadrdonlar. Sizlar bilan usta Shuhratbek. Bugun Andijon viloyati Yangiobod mahallasida tunakafon ishimizni o'z nihoyasiga yetkazdik. Hozir qo'ldan kelgancha sizlarga obzor qilib beraman. Bu tomonimiz ko'cha shapkamiz 90 gradus. Tashqi navo qilib berganmiz. Bu joydan kirganimizda darvozaxonamiz. Darvozaxonamiz MDF fasonda. Bu tomoniga bitta oyna rombi, nari tomoniga bitta oyna rombi qo'yib berdik. Bu joyimiz peripat bo'lishini sababi bu tomon bilan narigi tomonda to'sini tepa past bo'lgan, bir 30 cm ga baland past bo'lgan, shuni evaziga peripat bo'lgan bu yer. Lekin tay tomoni bir xilda bo'lgan ko'ribimiz. Xorilarni ham mana shu uzunasiga ketgan xori bu tomonga ketgan, bir-biriga ustma-ustun qo'yishib yuborgan ekan. Ashuni evaziga bu yerda peripat bo'ldi, bir xilda bo'lmadi. Bu ichki shapkamiz 140 cm bo'lgan, ashuni evaziga двойной kobra fasonimizni qilib berganmiz. Pannollar ham qo'yilgan. İşimiz yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasiz. Siz tunakafon eng arzoni bizda kanalini kuzatib bormoqdasiz. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Sizga kerakli ma'lumotlar bo'lishi mumkin. Hozirgi kunda 120 mingdan 140 ming so'mgacha qilib beryapmiz. Hamma qatori, hamma yo'q ichida. Usta haqqi, tunaka, samariz, hamma yo'q.